Bugun sizlar bilan o'zbeklar koreys tilida eng ko'p qiladigan ikkita xatoni ko'rib chiqamiz. Inshaalloh bu videodan keyin ushbu xatolarni takrorlamaysizlar. Bizda birinchi bora piyonisoyo. Piyonisoyo so'zini odatda koreyslar o'tgan zamonda, kecha yoki bo'lmasa sal oldin charchagan ekanligini aytmoqchi bo'lganda ishlatadi. Ammo bizda o'zbeklar buni hozir charchadim deb hozirgi zamonda ishlatib qo'yishadi. Bu aslida xato. Uni o'rniga siz piyoniyo hozirgi zamon grammatikasini ishlatganingiz anchagina yaxshiroq. Ya'ni chega piyoniyo hozir charchadim. Charchayapman emas, charchadim deb koreyslar tushunadi buni. Bizda ikkinchi bora pi goppasoyo, ya'ni qornim och qolgan edi. Bu ham tepadagi boraga o'xshab o'tgan zamonda qornim och qolgandi deb aytmoqchi bo'lganda ishlatiladi. Buni o'zbeklar boya aytgandek qornim ochqadi deb hozirgi zamonda ishlatib qo'yib xato qilishadi. Buni o'rniga siz hozirgi zamonda pigoppayo so'zini, iborasini ishlatganingiz anchagina foydaliroq. Video yoqqan bo'lsa bitta like, agar kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga a'zo bo'lib bizni kuzatishni esdan chiqarmang.